Bismillahirrahmanirrahim. Nafs olimlari aytishadi ki, odam bolasini umri ikkita bo'ladi. Zamoniy umri, aqliy umri. Zamoniy umri, aqliy umri. Odamlar bo'ladi. Yoshi 10 ga kirgan, lekin aqli 15 yashar odamda aqlidek. Yana bir odam bor, 20 ga kirgan bo'ladi, aqli 10 yashar bo'ladek. Odamlarda ba'zilarini aqli aqliy umri jismoniy umridan uzib ketadi. Yana ayrimlarniki orqada qolib ketadi. Yosh bo'ladi. Yosh bo'ladi. Aql bilan jasad albatta birga teng katta bo'lishi shart emas ekan. Kimidir aqli o'zib ketar ekan jasadidan o'sishlikda. Kimidir aqli qolib ketar ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Imom Buxoriyning sahihlarida keltirilgan. Bir ayolga uylandi. Bu ayolni atrofidagilar aql o'rgatib, agar Nabiy sallallohu alayhi vasallam seni oldinga kelsa, sen a'udzu billahi minka deng dedi. Dedi işte. Yani men sizdan panoh tilayman Allohdan dedi. Seni oldinga kirganda a'udzu billahi minka desang, Rasululloh shuni yaxshi ko'radi dedi. Desa bu ayol payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu ayolni oldiga kirganida nikohlanib a'udzu billahi minka sizdan Allohdan panoh tilayman dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam al-haqi bi ahliki ketoringizga javob dedi. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ayol juft bo'ladigan ayol shunaqa befahm, aqlsiz, idroksiz bo'lishlik kerakmi? Kim nima desa ergashib ko'taradigan bo'lsa, ertaga Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan eshitgan ilmda qana qilib yetkazadi odamlarga? Alloh taolo o'zining hikmati bilan payg'ambar alayhissalomga aqlli, o'tkir zehnli, kuchli xotirali va toza qalbli ayollarni tayyorlab qo'ydi. Birodarlar, zaki odamlar bilan, farosatlik, hushyor odamlar bilan birga yashash ne'mat. Befahm, befarosat odamlar bilan yashash kulfat. Bunaqa odamlar atrofingda ko'p bo'lsa, hayotdan ko'ngling sovib ketadi. Yaxshida atrofingda shu bitta qarashingdan nimani xohlayotganini tushunadigan odamlar bo'lsa, kunlardan birida Imom Azam rahmatullohi alayh bomdod namozi haqida o'zini birodarlariga dars o'tib o'tirar edi. Bitta oyog'i og'riganidan og'rib, noiloj oyog'ini shunday uzatib o'tirardi hali odamlarga qaratib. Endi o'zini birodarlar o'rtada takallufi yo'q, muomalasi oddiy, aka-ukadek bo'lib qolgan odamlar oyog'ini uzatib o'tirardi bunday qilib. Bir payt shu majlisga nihoyatda bir qomat kelishgan, chiroyli kiyingan, basavlat, bir soqolli bir kelishgan odam kirib keldi. Kelib o'tirdi. Imom Azam haligi odamni ko'rib bir olim, ilmli odam bo'lsa kerak dedi-da, hayo qilib oyog'ini tortib oldi. Dars nihoyasiga yetdi. Haligi odam savol berdi: "Ey imom", dedi. "Agar bomdod vaqtidan avval kun chiqib qolsa, bomdodni qanday o'qiymiz?" dedi. Imom Azam oyog'ini uzatib oldi. Atrofingda fahm farosatli, aqlli, xushli, fikrli odamlarda bo'lishligi ne'mat. Befahm, befarosat, betarbiya odamlarda orasida yashashlik kulfat. Rasulullohning atrofida vafodor, fahm farosatli, xushyor, ixlosli, uzotni yaxshi ko'radigan kishilarni bo'lishi Alloh taolaning payg'ambarimizga ko'rsatgan rahmati edi. Shuning uchun birodarlar, agar biz Allohning huzuridagi martabamizni qanchalik ekanligini bilmoqchi bo'lsak, atrofimizdagi odamlarga qarayaylik. Kimlar bilan birga bo'lishlikka harakat qilyapmiz? Sizdan ko'ra axloqi, fahm farosati yo'qroq qalang'i hasang'ilarmi? Demak, hali pas ekan. Atrofingizda olijanob, solih insonlar jamlanyaptimi tabiiy suratda? Demak, bu Alloh sizni erkalatganligining alomati ekan. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.